Свидания ga chiqqan payting nima olib beray? Мороженое mi? Мороженое ni, ha, sen tishlagan joyidan tishlasam можно mi? Rohatni qilsam можно mi? Isming sani Natashadur, isming sani, ha, Natashadur. Красавица deb atashadur. Meni yubga yarashadur. Kavarilik bo'lsam можно mi? Ay, yoningda yursam можно mi? Yoningda yursam можно mi? Можно derdimu. Salomat bo'ling, yashang. Dilafruz, bu yoqqa. Rustambek ancha yoshda, можно derdim unda. Bo'ldi, bo'ldi. Dilafruz. Можно emas. Rustambek ozgina ko'ngli bo'sh, Dilafruzni можно deb olish mumkin. Voy!